Man buru bir iş tur bina mato plus elektr stemas. Mana shu gibrid bo'ladi. Mana e'tibor beringlar zonasidan bu tomonda dvigatel, bu tomonda elektr dvigatel. Shunaqa. Mana. Xo'p, bunimiz gibrid variant aka. Xo'p, gibrid variant. Bu 60 gacha tukka yuradi. 60 dan keyin o'tgan payt benzinga o'tadi. Benzinga yurgan payt o'zini o'zi zaryadlab boraveradi. Buni zaryadga qo'ymaymiz. Yo'q, bu mashina zaryadga qo'yilmaydi. Голосовой управление qo'shilgan. Osiladi. Открой окно. Полное окно лоучи. Ko'rib turganingizdek. Открой люк. Qo'yib aka, Buxorodagi G-Tower avtosalonini qanaqangi qulayliklari boshqa salonlarga qaraganda. Qo'yib, mashina xarid qiladigan bo'lsak, 1 oy, 1 yarim oy, 2 oy kutamizmi? Yo'q, mashina mijozlarimiz keladigan bo'lsa, mashinalarimiz har doim bizda tayyor, biz rasmiy diler, mashinalarimizda 3 yildan 5 yilgacha garantiyasi bilan beramiz. Kimda masalan ranglari bo'yicha muammo bo'ladigan bo'lsa, oq, qora ranglari har doim bizda tayyor, boshqa rang zakaz beradigan bo'lsalar, shartnoma asosida 1 oy muddat ichida keltirib berishimiz mumkin. 3000 dollardan 5000 dollargacha aksiya bo'ldi deyishdi. Xuddi shunday, hozir Mustaqillik bayrami munosabati bilan barcha mashin, barcha modellarimizga 3000 dollardan 5000 dollargacha narxlar ancha pasaygan. To'lov usullari qanaqa? To'lov usullari avtokredit qilib berishimiz mumkin, nalichida сразу to'lab bo'lib ketishlari mumkin, rassrochka befoiz variantini qilib ketishlari mumkin. Leasingchi? Endi hozircha leasing bilan ishlayapmiz. Leasing bilan shartnoma qilib kelsalar, leasingga ham qilib berishimiz mumkin. Chiqarib beramiz. Albatta. Xullas kalom to'lov usuli mijozni xohlagan usullar qilib beramiz. Qaysini tanlasalar shu bilan. Xuddi shunday. Bu modelimizni, bu ham gibrid generatorlik faqatgina buni tokka ham zaryadga qo'ysak bo'ladi. Ha, tok bilan zaryad qo'ysak bo'ladi. Keyin 60 deb o'tgandan keyin motori 1.5 turbina motor bilan jihozlangan. Aha. Qizil variantimiz, xo'p, hozirda shu modelimiz narxi 23 ming aksiyasi. Mana 23 ming dollar. Eng arzoni aka shu bo'lsa kerak, ha? Ha, xuddi shu. Z-Tower Dashing modelimiz, Z-Tower oilasining eng oxirgi chiqargan mashinalardan biri. Xo'p, bu bilan ana G-Tower Dashing 1.5 turbina motor, motor qismi ikkalasini ham o't kuchi, motor qismi bir xil, ikkalasini ham narxi ham bir xil. Barchangizga alangali assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanalining admini Mo'tkirbek. Aziz obunachilar, Bek Buxoro jamoasi Buxoro shahri markaziga yetib keldik. Xo'p, bu yerdan Toshkent shahridagi Bestun Xonjay avtosalonini Buxorodagi rasmiy filialiga, bu yerga G-Tower'ga oid bo'lgan barcha turdagi avtomashinalar bor. Tayyor naqdga turibdi, kelasiz, kutib o'tirmaysiz. Naqdga yarim soat ichiga nomingizga shu spravka yozib beriladi. Xo'p, adresga keladigan bo'lsak, adresimiz 5-chi mikrorayon, Namozgoh ko'chasi 105-chi uy. Oldingi GM avtosalonini o'rniga, xo'sh, qat ko'targan mana shu G-Tower avtosaloni. Xo'p, Arinter Karmet klinikasidan shunaygina o'tganda zapravkani yon tomoniga. Karmet klinikasi va zapravka mana shunday G-Tower avtosaloni ko'rinib turibdi. Tayyor naqdga turibdi. Xohlasangiz naqdga, xohlasangiz kreditga, xohlasangiz pul ko'chirishga. Qaysiga desangiz, barchasiga imkoni bor. Undan tashqari 5 yillik servis xizmatlari ham bor. Xo'p, Xitoydan katta partiyadagi G-Tower'lar kirib kelgan, barchasiga chegirmalar e'lon qilindi. Chegirmalarni ham o'z ko'rib o'tamiz. Sezilarli darajada har bitta mashinaga chegirma e'lon qilingan. Narxlari bilan, qulayliklari, o't kuchlari bilan, hammasi bilan hozir G-Tower avtosalonining menejerlari bizga tushuntirib o'tadilar. Qani videoga marhamat. Xo'p, aziz obunachilar, mana sizlarga G-Tower avtosalonining Buxoro shahri markazi 5-chi mikrorayondagi avtosalondan sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Adresga yana bir bor toshni to'xtalib o'tamiz. 5-chi mikrorayon, Namozgoh, 105-chi uy. Xo'p, bu yon tomonimiz mana Karmet klinikasi. Xo'p, barcha turdagi avtomashinalardan, G-Tower'lardan hammasidan bor mana. Tayyor naqdga turibdi. Ko'rishlaringiz mumkin. Xohlasangiz kreditga, xohlasangiz naqdga, xohlasangiz pechislinaga bemalol xarid qilishlaringiz mumkin. Xo'p, hozir avtosalonning ichiga kiramiz. Xo'p. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Rahmon aka. Charchamasdan yuribsizmi? Rahmon aka. Xo'p, Bek Buxoro jamoasi aka tashrif buyurdik. Ko'rib turibmiz, tashqariga ham mashinalar terib qo'yilgan, salon ichiga ham xohlagan avtomashinamizdan bor. Benzinlikdan tortib to gibridgacha. Xuddi shunday.
Bular endi aka tayyor naqdga mi? Xo'p. Bular hammasi naqdga ham olib ketaversalar bo'ladi. Avtokredit, rassrochka variantlarimiz bor. Yo'q, men deganimki, kutib turmaymiz. Yo'q, kutib turilmaydi. 1 oy, 15 gün, 20 gün, 2 oy kutilmaydi. Tayyor kelishadi. Yarim soat ichiga xohlasa kredit, xohlasa naqd, xohlasa leasing. O'zlari bilishadi, qanaqa ma'qul bo'lsa, shunga xarid qilishadi. Shunday, qaysi usul ma'qul bo'lsa. Aka, qaysi mashinadan boshlaymiz? Bir ko'rsatib o'taydi, xudo xolasa bir o'ylaymizki, bir foydali videorolik bo'ladi degan umiddaman. Ko'pchilik aka, masalan, qanaqa mashina olishga hayronman. Qaysidan olay deganlar ko'pchilik tashkil qiladi. Shu sababdan bir chiroyli bir ma'lumot berib o'taydik. Undan tashqari eshitdik, GTA Auto saloniga Primoy Xitoydan Primoy keltiriladi. Xitoydan chegirmalar bilan kelgan. Shunday. Katta partiyadagi mashinalar. Shularni ham bir qaysi mashinalarga qanaqa chegirmalar bo'lgan, nechi foiz bo'lgan, qanchaga arzonlagan, shularni ham to'liq bir ma'lumotini bersangiz. Xo'p, bo'ladi. Bo'lmasa shu o'rtadagi mashinamizdan boshlaymiz. Xo'p. Xo'p, bizada hozir GTA Auto saloni rasmiy diler. Aha. Bizada 4dan 4 Xitoydan keladi mashinalarimiz. Aha. Mashinalarimizga 3 yildan 5 yilgacha garantiyasi bilan topshiramiz hammasini. Aha. 5 yil garantiya bor. 5 yil garantiya. 5 yil garantiya. Endi 5 yilgacha motoriga, korobkasiga, elektronika qismiga 5 yil garantiya beriladi. Beriladi, shunday. Beriladi, servislarimiz yonimizda. Shu yer o'ziga. Muammo yo'q, servis zapchas hamma narsasi bor o'zimizda. Xo'p, aka, chegirmalar degan nimaga eshitdik? Chegirma katta summaga chegirma bo'libdi. Xuddi shunday. O'zi hamma mashinalarimizga, amatordagi mashinalarimizga chegirma ketyapti. Masalan, qay boshlaymiz bir boshdan. Ana mashinamiz Dongfeng firmasiga tegishli Ilovs Shine modelimiz. Xo'p, 1.5 turbina motor bilan jihozlangan. Xo'p, ot kuchi 190. Katta sportivni variant. Uni kelib ichkaridan olishingiz mumkin. Diskalar razmeri necha aka bu? Diskalarning razmeri 17. Sportivni aganda mashina variant. Ichkarisini ham ko'ring. Beskulchoy do'stlar. Beskulchoy do'stlar bor. Bespravodnoy zaryadniklari bor telefon uchun. Qo'yib aka. Men hozir mashinani bu yon tomondan kelaman, bir salon qismini tushuntirib o'tasiz. Qo'yib mana tashqi ko'rinishlari vobshe zo'r qilib chiqarilgan ekan lekin. Mana. Xo'p, ana endi avtomashinaning salon qismiga o'tirib turib sizlarga bir to'liq ma'lumotni beramiz. Bismillah. Avtomobilimizda multirol. Start stop, start stop knopkasi bor. Telefon uchun bespravodnoy zaryadnik. Xo'p. Katta monitorimiz bor. Cruise kontrollari bor. Rullar elektronika, to'g'rimi aka? Elektronika, rullar polni elektronika. 360 gradus kamerasi. Mana yerlar koja. Kojani sizlarga. Xo'sh, tepada lyuk bor. Panoramli. Panoramli lyuk emas, endi. Oddiy lyuk degani. Lyuk qo'yilgan. 5 kishilik mashinamiz. Yaxshi, sport variant. Bu 100 ga nechta rasxod qiladi aka? Xo'sh, bu 100 taga 5.4 litr benzin yoqilg'i sarfi yozilgan, o'zining xarakteristikasi bo'yicha 6-7 litr benzin rasxod qiladi. Shu mashinalarga 5 yil garantiya beriladi, to'g'rimi aka? Bu mashinamizga Dongfeng firmasi 3 yilgacha garantiyasi yoki 100 ming kilometrga garantiya beryapmiz. Motor qismiga, korobkasiga va elektroobrodnisiga shunaqa elektr qismiga garantiya beriladi. Xo'p, endi buni aka bir bagaj qismini ham ko'rsatib o'tamiz. Xo'p. Bagaj qismi juda ham katta. Mana. Zapaska balon qismi ham uni tagida bor. Zapaskasi ham bor. Xo'p. Dongfeng firmasi Ilovs Shine. Buni aka narxi nechi pul? Buni narxi, xo'p, oldingi narxi bo'yicha 26500 AQSh dollaridan sotib kelinyapti. Hozir mustaqillik bayrami munosabati bilan skidkada hozir 23000 AQSh dollarida qilib beryapmiz. 3000 dollar mashinaga skidka bo'ldi. 3500 dollar. 3500 dollar skidka bo'ldi. 3500 dollar aziz obunachilar, xo'sh, buni olib qarasangiz, bitta Matizni puli mana shu mashinaga skidka bo'lgan. Bu ham skidka bo'lgan. Nima deydi? Xo'sh, xalqqa foydasi tegsin. Shuni olib minsin xalq deb mana shu mana 3500 dollar
chegirma e'lon qilingan. Bemalol xarid qilishlaringiz mumkin. Xohlasangizlar naqdga, xohlasangizlar kreditga, xohlasangizlar o'zlaringiz leasing kompaniya bilan kelishilgan holatda bemalol xarid qilsangizlar bo'ladi. Xo'p, 23 ming dollar, to'g'rimi? Xuddi shunday, 23 ming dollar. Kelishadi. Yarim soat ichiga bitta kofe ichguncha mashina tayyor nomlariga o'tadi. Kelishadi. Shartnoma qilib beramiz. Avtokreditlarni ham yo'naltirib beramiz bankka. Muammo bo'lmaydi. Avtokreditdan aka 3 yildan 5 yilgacha bo'lsa kerak. 3 yildan 5 yilgacha avtokredit beramiz. 3 yildan 5 yilgacha. Xuddi shunday. Xo'p, keyingi avtomashina qaysini ko'rsatamiz? Xo'p, keyingi avtomashina bu yoqda G-Tower. G-Tower X90 Plus modelimiz. Bu modelimiz 1.6 turbina motor bilan jihozlangan, 197 ot kuchi. 197 ot kuchi. 7 kishilik kattagina krossover mashinamiz. Xo'p. Mana. Bu yerda turgan mashinalarga hammasi G-Tower'ni Xitoy versiyasi, to'g'rimi aka? Ha, G-Tower Xitoy versiyasi O'zbekiston uchun maxsus ishlab chiqarilgan mashinalar. Endi buni Dubayski versiya emas demoqchimanda. Yo'q, Dubayski versiyasi emas. Buni bilishni bitta yo'li bor. Endi bizaga keladigan hamma mashinalarimiz ana bu yerda ko'rsatib o'ting. Dillerski mashinalar hammasi O'zbekiston deb keladi. Endi mashina olishda shu nusiga ahamiyat berish kerak. Shunday. Xo'p. Balon. Bu 75 talik aka? Ha, 7 kishilik. Balonlari diskasi 20 balonlari. 20. Salon qismini e'tibor beramiz. 3. Salon qismi koja. 3-ta qator. Mana 7-chi mestasi bu yonda. Xo'sh, semenni oilaviy minadigan mashina. To'g'rimi aka? Xuddi shunday. Mazza qilib minadigan. Aka, buni 100 ga nechta rasxot qiladi? Xo'p, buni 100 taga benzin rasxoti 9-10 litr. Benzin rasxot qiladi. Bular 1.6 turbina motor bilan jihozlangani uchun. Xo'p. Xo'p, yaxshi benzin solish kerak. 92-95 benzin. Alap qiladi bu. Endi aka, menga yarasha, lekin mazza qilib minasizda. Mazza qilib minadigan mashina. Charchoq chiqadigan mashinada. Xuddi shunday. Shunday. G-Tower Dashing modelimiz. G-Tower oilasining eng oxirgi chiqargan mashinalardan biri. Xo'p. Xuddi shu mashinamizning o'zi 1.5 turbina motor bilan jihozlangan, 156 ot kuchi, 5 kishilik sportivniy mashinamiz. Dashing. Kelib, ichkaridan ko'rsatishingiz mumkin. Buni bizda 2 xil varianti bor. Buni o'zi 1.5 turbo bo'lsa, 1.6 turbo motorlik, 197 ot kuchlik mashinamiz bor. Endi farqi diskalarga farq qiladi. 360 gradus kamera farq qiladi. Xuddi shunday, kamerasi 360 gradus kamerasi. Bu 1.5 ligimizda 1.6 full varianti bor. Uni kamerasi 540 gradus kamerasiga ega. Eshiklariga bir ahamiyat berasiz. Tesla. O'xshab ketadi. Ana salon qismi. Salon qismlari. Salon qismida sedenya isitish, sovutish funksiyalari bor. Hozir G-Tower'ning eng so'nggi nimasi shuda aka? Eng so'nggi chiqarilgan modellardan biri shu. Dashing. G-Tower Dashing modeli. Besprovodni zaryadka hammasi. Aka, salonga ortiqcha jihozlar yo'q ekan, to'g'rimi aka? Knopka, nimalar yo'q. Xo'p, bu mashinamiz menyulari hammasi rus tilida kelgan. Xo'p. Golosovoy upravleniyalari bor. Mana bir sinab ko'ramiz. Mana ko'rib turganingizdek, mashinamiz ikkita rejimda harakat qiladi. Mana bu yoqdan ko'rsak bo'ladi. Upravleniy rejimga kiramiz. Xo'p, sportivniy variantda ishlatsak bo'ladi, standart rejimga ishlatsak bo'ladi. Hozir shoshmang, men bundan kelaman. Bismillah. Ana bu Dashing. Ana bu G-Tower Dashing modelimiz. 1.5 turbo motor. Xo'p, buni ikkita rejimda ishlatsak bo'ladi. Masalan, upravleniy avtomobil ekranimiz. Xo'p, sport varianti, sportivniy variantiga qo'yib ishlatsak bo'ladi, standart rejimga qo'yib ishlatsak bo'ladi. Kameralarni ko'rishimiz mumkin. 360 gradus. 360 gradus kamerasi. Polni ko'rsatib o'tadi. Bu yoqdan konditsioner, kilometr kontrol polni boshqarsa bo'ladi. Ishlab qo'yamiz. Xo'p, bu yoqda yana yangiliklardan golosovoy upravleniyani qo'shilgan. Bosiladi. Открой окно. Polni okno ochiladi. Ko'rib turganingizdek, bitta buyruq bilan hammasini bajaradi. Открой люк. Yuqorida katta panorama tom.
Lüks açıldı. Lüks açıldı. Hıp. Onlar planşet kanda işletmez, kudde şimdi. Ortakça hiç kirdi. Akem. Nokta koyulmayan hamas mı? Navigatör, navigatör hamas. Navigatörler. Boran. Bor. Özbekistan şartı gibi işledi navigatörler hamasa. Toçka dostu biraz tamam. Toçka dostu birazız. İnternette, YouTube'da ulan o seyzen bölüldü. Scroll ne yani? Çünkü ben bunu ortakça ne oluyor? Ortakça bronta nokta koyulmayan hamas monitörünü yüzden başarılı. 300 olmuş biraz kamera. Silipoizona var mı? Silipoizona, hop. Galası oyu pravliğine. Ana, şikine. Yani geçe dizaynda putlarını görüyoruz. İki hır rengde verilgen. Yes, sabır. Ana, ikide putumuz. Şimdi o renk makul bölmegenler için kora rengi. Avtomaşinanın puttan yoksa kan bölgede. İyi puttan bagaj kısmını açsak bölgede. Ana koşulaş açız demek ki ana bu funksiyası orkalı moşinini yoksa bilmedi masofadan durup. Ana. Koyup aka şimdi bunun narxı neç bu? Ho bunun narxı keladigan bo'lsak, oldingi narxı 303 ming AQSh dollaridan sotib kelinayotgandi. Hozirda bunun narxini 29500 AQSh dollariga. Dashing. Dashing. 29000. 29500. Ho 29500. Men o'ylagandim 70 plusladan qimmat bo'lsa kerak deb. Xo'p, buni narxi hozir 70 plus bilan barobar, hozir uni ham ko'rib ketamiz. Xo'p. Aziz obrachilar, mana. Jetaur Dashing avtomashinasi. Orqa qismini ham bir ko'rsatib o'ting. 29500 mana. Ko'rishlaringiz mumkin. Juda ham chiroyli. Shunaqa polnosti mashina, skromni mashina. Albatta. Xo'sh, tashqi ko'rinishiga ham, ichki salonlariga ham bagaj qismini ko'rsatdi. Hech qanday ortiqcha nimalari yo'q. Hamma joylari elektronli, knopka bilan ochiladi. Barcha qismlar. Xo'sh, balonlari, zapaska balonlari tagida. Hamma narsasi bor, voy. Sami glavni kutib o'tirmaymiz. Kutib o'tirmaydi. 2 oy, 3 oy. Faqat kelish kerak. Shuningdek, tayyor naqdga kelinadi, xarid qilib olinadi. Albatta. Ketiladi mana. Jetaur modellarimiz, Jetaur modellarimizga 5 yil garantiya yoki 150 000 km-ga. Ha, 5 yil garantiya yoki 150 000 km-ga. Endi buni mijoz xaridor o'zi tanlaydimi yoki farqi yo'qmi aka? Yo, u masalan, qisman qaysi biri oldin keladigan bo'lsa, o'sha. Yoki 5 yil ichiga 150 000 km, 150 000 km haydamasligi ham mumkin. Ha, shunday-da. Yoki 3 yil ichiga 150 000 km haydashi mumkin. Shunday. Mana bu yo'qlar ehtiyot qismlari mana ehtiyot qismlari o'zimizning servis qismimiz yonimizda bor. Nima kerak bo'ladigan bo'lsa, hammasini shu yerdan hal qilamiz. Diskalari nechi buni aka? Diskalari 19 diskalari keladi. Xo'p, bu 1.5 turbolik motor mashinamiz uchun 1.6 full varianti bor. Diskalari 20 keladi. Buni ham ko'rib ketamiz hozir. Xo'p, lekin menga ma'qul bo'ldi aka. Narxlari ham ja unchalik qimmat emas ekan. Hozir kommentariyga yozishadi, san uchun qimmat emas deb, lekin bular o'z vaqtiga aka 40 ming, 42 ming, 45 minggacha sotilgan. Albatta. Hozir kecha kunduzga endi shokolad narxida. Shunday. Xo'p. 29500 dollar Jetaur Dashing. Dashing. Necha yillik motor? 1.5 turbina motor. 1.5 turbina motor. 156 kuchi. 156 ot kuchi. Ot kuchi. Xuddi shunday variantga 1.6 turbo 197 ot kuchilik mashinamiz bor. Balonlari 20. 540 gradus kameralik. Ancha funksiyasi bor bunga qaraganda. Uni 305 ming AQSh dollaridan sotayotgandik. Hozirgi narxi 1.6 lik deb aytayotganimiz. 301 500 dollarga beriladi. Beriladi. Xo'p. Yangi mashinamiz. Endi bu. Mana bu. Jetaur. Jetaur X70 plus avtomobilimiz. Endi X70 plus sotuv bo'yicha eng yuqori nomeradim bo'lgan mana shu. 70 plus. Endi ko'chada eng ko'p ko'radigan mashinamiz xuddi shu. Bu turbina aka. Bu 1.5 turbina motor 156 ot kuchi bilan. Xo'p, qo'ygan. Ana endi buni diskalar razmeri necha? Buni diskalari 20 diskalari. 20 diskalari. 20 diskalari. Xo'p, bu ham 7 kishilik. 5 kishilik do'stlari bor. Salom qismi. Xo'p, buni ikki xil varianti bor bizda hozir. Xo'p. 1.6 turbina motor 197 ot kuchilik full variantimiz bor. Endi bunda hozir full variantini ham bir ko'rib chiqamiz. Bunisida pamyatni sidinasi bo'lmaydi, abagrif alpflari bo'lmaydi.
Maşinamız iki de rejimde hareket kıladı. Sport rejiminde ama ekonom rejimlerde yuradı. Arkadaşlar. Kişilik maşinamız. İt bor verelim. Yumuşak plastik plan tıkoslanan. Kojenesi deyini. Şuna. Orka salon var ya. King. King. Balangina panoramlı tom o'tirgan vaqtga haydovchi ham, passajer ham umuman qiynalmaydi. Qiynalmaydi, ana bagaj qismini ham bir ko'rsatib o'tamiz. Haqiqatan, agar eng xadoyi shu bo'lganda. Xuddi shu. Mana bu 3-chi qator, endi shina. Yosh bolalar uchun mo'ljallangan. Agar bundan foydalanmagan taqdirda yotqizib qo'yiladi. Ana bunday qilib yotqizib qo'ysak, bagaj hisobiga kiradi. Albatta, bagaj hisobiga o'tadi bular. Bagaj deganlar uchun katta bagaj. Bagaj katta bo'ladi haqiqatan. Balon zapaska balonlari tagida bo'ladi bular. Jetaver. Hammasi knopka qo'shilib bo'ladi. Knopka bilan boshqariladi. Bunga 360 gradus kamera bo'lmaydi. Albatta, bunga ham 360 graduslik kamerasi bor. Xo'p, buni 1.6 turbinator full variantimizga 540 gradus kamerasi, yana ko'proq bundan ham ko'proq funksiyalar bor. Uni ham ko'rsatib o'tamiz. Xo'p. Hozirgi kechagimizga mana shu Jetaver X70 Plus ni narxi necha pul aka? Xo'p, bu mashinamiz narxi oldingi eski narxi 33 ming AQSh dollari sotib kelyotganda, hozirgi narxi 29500. 29500 dollar, dollar atrofiga shu aniq summasini beramiz. Bu bilan qaysini olgan bo'lardingiz? Xo'p, bu bilan ana Jetaver dashing 1.5 turbina motor, motor qismi, ikkalasini ham otkichi motor qismi ham bir xil, ikkalasini ham narxi ham bir xil. Dashing yangi modelimiz, menyulari polni ruscha qilingan. Bu 70 pluslarimiz menyulari o'zi angliski keladi, ingliz tilida. Buni ruski nimasiga yutqazib ham berib bo'lamiz. Ha, biz ruscha nimasiga, programmasiga. Programmasiga. Yozuvlariga, nimalarga yutqazib berasizlar. Beramiz. Xo'p, bu modelimiz 90 pluslar. Qaysini olgan bo'lardingiz? 29500 ga Jetaver dashing nimi yo'q, 29500 ga Jetaver X70 plus nimi? Ha, shunday. Oilaviy, oila. Ha, shunaqa. Oila a'zolarimiz ko'proq degan odamlarimiz kelib 70 plusdan xarid qilishadi. Shunday. Kattaroq mashina bo'lganligi uchun. Xo'p, hammasiga barcha bu yerdagi bor mashinalarga kredit, avtokredit, rassrochka varianti, naqdga ham kelib sirasi olib ketaversalar bo'ladi. Mashinalarimiz har doim tayyor sotiladi. Tayyor. Kelishadi. Kutib o'tirmaydi, to'g'rimi aka? Kutib o'tirmaydi. Kimdir sovg'a qilmoqchi bo'ladi yaqinlariga, otasiga, onasiga, opa singillariga, aka ukalariga, yaqinlariga sovg'a qilmoqchi bo'ladi. Mana shu paytga bemalol kelsalar, yarim soat ichiga nomlariga chiqarib beriladi. Albatta. Xo'sh. Bu avtomashinamiz aka? Xo'p, bu avtomashinamiz Dongfeng firmasiga tegishli. Mana men bilaman taniydiganlar uchun Dongfeng firmasi I love Switch modelimiz. Xo'p, 1.5 turbina motor bilan jihozlangan. Xo'p, bunimiz gibrid variant aka. Xo'p, gibrid variant. Bu 60 gacha tokga yuradi, 60 dan keyin o'tgan payt benzinga o'tadi. Benzinga yurgan payt o'zini-o'zi zaryadlab boraveradi. Buni zaryadga qo'ymaymiz. Yo'q, bu mashina zaryadga qo'yilmaydi. Endi zaryadga qo'yiladigan yana bitta modelimiz bor, uni ham ko'ramiz hozir. Buni zaryadga qo'yilmaydi, bu avtomat tokga, benzinga aralash qo'shilib yuraveradi. 60 gacha tokga, keyin benzinga. Benzinga yurgan payt 60 km/soat tezlikgacha yurgan paytiga bu o'zini zaryadlaydi, to'g'rimi? 60 kilometr yo'q. 60 kilometr yurayotgan payt bu tokka yuradi har doim sekin. Bilinmaydi, tokka yuriladi. Keyin 60 dan o'tgan payt, sal tezroq yurgan paytingiz benzinda harakatlanadi. O'sha benzinda yurayotgan hisobiga zaryadlaydi. Orqasida o'z batareyasi bor, uni ham ko'ramiz. O'shani zaryadlab boraveradi. Shuni hisobiga tokka benzinga aralash yuraveradi. Xo'sh, 205/50 R19 razmerdagi sakadiska. Bunga ham 360 gradus kamera. 360 gradus kamerasi. Qo'yib, ko'pchilik so'rashadi, gibrid yo'qmi? Gibriddan bo'lsa chiqaringlar deb. Mana aziz obunachilar, gibrid modelimiz. Xo'sh, Dongfeng kompaniyasini qo'yib. Mana gibrid varianti. Gibriddan so'raganlar diqqatiga. Salon qismi bitta go'za. Mashinamiz yumshoq podveskali. Aka, monitor katta ekan. Monitorlari chotki. Juda katta ekan monitor. Ana sidena isitish, sovutish funksiyalariga ega. Mashinamiz pamet sidenasi yo'q, faqat isitish, sovutish funksiyalari bor. Elektronni boshqariladi sideneklari. Abagrev abduflari bor, kruz kontrollari bor, avtotormozinisi bor, 360 gradus kamera, panorama lyuk to'liq,
Maşinamız 3 rejimde hareketlenadi. Sport, ekonom, normal rejimleri var. Aga bunu endi benzinga rasxod qancha qiladi aga? Xo'p, buni benzin rasxodi 100 taga 5 litr benzin rasxodi. 100 taga 5 litr. Shunday rasxod qiladi. Agar aka 60 bilan yuraversak, endi 60 zaryad 60 bilan yuradigan bo'lsangiz, har doim ham bu 60 bilan yursangiz, tukka yuradi o'zi, lekin siz zaryad tugashi mumkin. Tuk, ha, sarf tuk olib qo'yish uchun bu benzinda ham yurish kerak. Shunday, shunday. Tuk zaryad qolmagan payt bu 60 tezlik deb yurmaydi. Aha. Aka nechi tökke misol neçi kilometre yürü beredi? Hop tökke endi bu masalan bir xil gitmeydi bu tök bilen. Yürü verasız 60 tezlikden ütlis ki benzinden hareketlenip yeterler. Şuna. Taş görünüş çırol. Hop. Akıllara yokuşatam. 360 gradis kamera. Avtomaşina tayyor nahtke turuptu. Koklasayız kreditke, koklasayız nahtke, koklasayız rastroçke. Oluşuz mümkün. Hop bunun narxı neçi kulakı? Hop bunun narxı, olduğun gibi narxı 305.500 narxdaydı. AQSh dollarda sotayotgandik. Hozirgi narxi barobar 303 ming AQSh dollarga. Mana gibrid so'raganlar diqqatiga, gibrid narxlari ancha arzonladi. O'sha 303 ming AQSh dollarda gibridlarni mana ko'rsatib o'tamiz. Endi gibrid bo'lgani uchun hozir kapot qismini tagini beramiz. Mana bu o'zini motori. Motor qismi 1.5 turbina motor plus elektr sistemasi. Mana shu gibrid bo'ladi. Mana e'tibor beringlar zo'nasida bu tomonda dvigatel, bu tomonda elektrodvigatel. Shunaqa. Mana. Orqasida yuk xonasida endi ko'rinmaydigan qismi bor. U yerda ham batareya. Batareyasi bor. Mana. Mana shu narsa gibrid hisoblanadi. Demalol kelib xarid qilishlaringiz mumkin. Aka tayyor naqdga turibdimi? Tayyor, tayyor. Kutib o'tirmaymiz. Kelamiz yarim soat ichiga. Albatta. Pulni salagandan keyin nomimizga o'tadi. Xuddi shunday. Xo'p, kreditga ham aka o'zlaringiz yo'l yuruq ko'rsatasizlarmi? Albatta, hozir kredit qiladigan mijozlarimiz uchun endi boshlang'ich to'lovlari bor. Endi eng kam boshlang'ich to'lov o'zi 3% to'lov bilan boshlangan. Xo'p, qolgan qismini 5 yillik avtokredit qilib olishlari mumkin. Kredit qiladigan bo'lsalar ham kreditga muammo bo'lmaydi. Uncha yugur-yugur, boshqa narsalari yo'q. O'zi banklar ham ancha rivojlangan. Avtokredit masalasini bankka boradigan bo'lsangiz, 2 soat yo 3 soatda ishingizni hal qilib, pullaringizni to'liq ko'chirib berishadi. Kelib, mashinangizni olib ketaverasiz. Mana. Aziz do'stlar, mana gibrid. Xo'p, keyingisi aka bu qanaqa? Keyingi modelimiz, xo'p, bu ham Dongfeng firmasiga tegishli. Aha. Modelimizning nomi Fengon S508 modeli. Aha. Xo'p, bu modelimizni, bu ham gibrid generatorlik, faqatgina buni tökka ham zaryadga qo'ysak bo'ladi. Ha, tök bilan zaryadga qo'ysak bo'ladi. Keyin 60 dan o'tgandan keyin benzin bilan yurgan paytga bu modelimiz ishlash prinsipi ana bunday. Xo'p, bo'lmasa bu 1.5 atmosferli motor bilan jihozlangan. Atmosferni. Endi turbina motor sal injiq deydiganlar uchun atmosferli motor qilingan bu narsa bitta tök zaryadga qo'yiladi. Uyda 220 voltda qo'yiladi bu narsa. To'liq tök zaryadi bilan 110 km yurib beradi. Keyin tök zaryadi past tugagan payt, endi tugamasidan oldin 20% bo'lgan paytda bu motori ishga tushadi. Generator sifatida o'sha tagida litiyonli batareyasi bor, o'shani zaryadlab boraveradi. Olgan zaryadning hisobiga mashinamiz har doim tukka yuradi. Mana aziz do'stlar, o'sh gibrid motordagi buni diskalar ham aka yo'q bo'lgan-a? Diskalar. Diska razmeri 19 diskalarimiz. Razmeridagi Saka diska. Xo'p, avtomashinamiz kattaligi jihatidan anchagina katta. Endi avtomashinamiz eng zo'r tomoni bu mashinamiz ham 7 kishilik. Shuna, 7 o'rindiqlik. Endi aka oilaviy semenni minadigan mashina. Albatta. Mana ham oilaviy, ham ekonom variant. Benzin rasxodini aytadigan bo'lsak, benzin 2 litrdan 5 litrgacha yoqilg'i sarflaydi. Sidinalar ferfraksionni terlamaydigan. Masalan, sidina abagrev, sidina abduf yo'qgan payt mana shu teshikchalarning orasidan shamol keladi. Sidena isitish, sovutish funksiyalari bor. Mashinamiz 3 ta rejimda harakat qiladi. Yana bu ham sport, ekonom, normal rejimlari bor. Aytib o'tganimizdek, sidina abagrev, sidina abduf. Xo'sh, monitorlari kattagina flanshet, splashli monitor, 360 gradus kameralari bor, kurs kontrollari bor, avtotormoz yana, polosa udirjani. Xo'p, bagaj. Aka, bagaj qismini bir ko'rib o'tiramiz. Nablash.
Akkumulyatör bunun orkası mı? Yok, bunun akkumulatörü tagida. Tagida. Görmeydi gençeği. Bu yolda. Şimdi bu bataryası tagida, akkumulatörü orka kısmında. Şimdi bula da hibrit variantlarımızda zapaska balon bölmeydi. Şimdi yetişilgen payt, yüzünü kilisi bu. Aha. Böyle elektromobille. Köbüsü. Ana bu tamamdan Türk gazareti koyuladı gençeği. Bu tamamda benzin soladı gençeği. Aka keyin bir narsani so'ramoqchi edim. Bozor bu yerga turgan mashinalarni o'sh ranglariga qanday rangiga nima qilamizmi? Rangiga ma'qul bo'lmasa rangi. Endi ko'pchilik taklifiga nimasiga ko'ra bizaga faqat oq qora ranglari ko'proq keladi. Ha. Endi Jetaur modellarimizdan qizil varianti bor. Aha. Ayollarımız için, ayollarımız için, kızlar için, karı kumokçu mesela. Albatta, eğer bizde boş karayın zakas bira digen bölüşse, ondan hem getiremiz, fakat onun az günden kütüş gerek bölüldü. Şuna, yöl numası. Ha, şuna. Şimdi biz hani, hoşgindeki bazımızda eğer moşun tayyor bölse, getirip biramız sırası. Zakas bugün rangdan tayyor bölse, tayyor bölse eğer. Bölümün ilk günü çek getirildi biriler. Albatta, hoşgindeki sıkıntımızda tayyor bölse eğer, getirip biramız. Bölmegen, bölmegen taktırdı. Xitoyga zakaz beramiz. Şuna. Buradan 5 gün içinde moşinle kelib turadi bizaga. Şuna. Lekin aka aslanoy, oq bilan qorasi eng soda o'yi. Asosiysi. Misol, jetavrlarni oqlari ham bor, to'g'rimi aka? Jetavrlarni oqi ham bor. Qorasi ham bor. Aha, dashingni ham oq qorasi bor. Hammasidan bor, hammasidan. Qo'yib. Keyingisi aka. Keyingi mashinamiz Bestun T99 modeli. Bestun T99 modeli. Range Rover'ga o'xshab ketadi. Shunday. Yangi emblemada chiqqan. Aha. Endi eskisini ham bilan ko'rsatib o'ting. Bestun T55 modelimiz. Mana bu. Eski model, emblemasi xuddi shunday chiqqandi. Endi bu modelimiz motor qismi sal 2 turbina motor bilan jihozlangan 220 ton o't kuchi. Aha. 5 kishilik katta mashinamiz. 21 diskalari bu. Mana. Katta. 21. 21. Uyimdagi Saka diskaları litti. Koy 360 gradis kamera bor. 360 gradis kamera. Şimdi bu... Akaman bir yönden pasajda tamamdan kelaman. Koy bir avtomaşinamızın salon kısmını bir köşte bu etsak. Böyle. Bismillah. Salon kısmı. Multirul. Hop ikide tablo kısmı. Monitor katta yine. Monitor katta yine. İyi monitor yok koyulgan ekan pastga shunday. Ha, soyabon qilingan. Shunday. Kunduz payti ham bemalol ko'rib ketishga yaxshi. Umuman kartasi yo'qanda. Onli yumshoq koja, eko koja, shunaqa. Bu ham 3 rejimga ishlaydi, sport, normal rejimlari bor. Zer. Pultlar beramiz. Pultlar. Nima? Bu menimcha nimasi? Ha, past stakanlar. Barlar hem kattagina. Kattagina. Bana start stop da bu. Start stop noktası var. Anca funksiyası var bunun ya. Şuna. Kulaskalon bemalol kelib körüp. Aka undan tashqari misol bu mashinaga o'tirib ko'rmaganlar bo'lishi mumkin. Haydab ko'rmaganlar bo'lishi mumkin. Haydab tez drive qilishga, ko'rishga imkoni bormi aka? Ha, bo'ladi albatta. Mashinalarimiz yangi, ko'p ish ko'rmagan, kelib haydab ko'ramiz desalar, tez drive ham mashinalarimiz bor. Tasavvurga ega bo'lib, albatta, haydab ko'rib. Qarorga kelgandan keyin. Ha, shunday. Sol ko'pchilik bilmasligi mumkin mashinani, buni olib qaraganda kayfini. Ha, shunday. O'tirib, sol passajer bo'lib, yo'l rulga o'tirib, haydab ko'rganlardan keyin nasib bo'lsa, o'sha bir qarorga kelgandan keyin. Ha. Nasıl bilsa ol işleri anık böyledi. Hıh, bir yön tamamında lükünü açıp yapış, çırağla. Haması borma alıp çürüdü. Orka kısmını yandır. Görüyoruz, kapta yine orka kısmı. Şuna bak. İşçiler yiyem, ab şükası geti bor vereyim de. Haması skromlu şuna. Ana, mana özü boyum uzun. Lekin babram. Bu yüzden 1.80 bor ha. Shundaqa. 1.80 bor. Sidena bilan oyog'ingiz o'rtasiga mana bir qarish joy bor. Qarish joy bor hali. O'sha hech qanday o'tirgan paytga qiynalmaydi passajirdan. Sidenalarga e'tibor beramiz. Sidenalarimiz perforatsionli koja. O'sha yumshoq, terlatmaydigan. Uzoq yo'lga yurgan paytga ham o'sha terlab tushib, belni og'ritib qo'yib, unaqa narsa bo'lmaydi. Bo'lmaydi.
Sidina Abagrev, Abdus, hamasi bor. Abduslari, hamma funksiyalari bor, kruiz kontrollari. Mana bu yerga jabralargacha bor. Asosiysi mashinamiz katta bo'lgani bilan motori ham kattagina, 2 turbina motor. Ha, 2 turbinalik motor. 224 ot kuchi. 224 ot kuchi. Endi narxi necha pul buni aka? Xo'p, buni narxi 45 ming. Oldingi narxi 45 ming AQSh dollari edi, hozir 43 mingdan qilib beramiz bularni. Aha, 43 ming AQSh dollari hozirgi kunimizga. Hozirgi narx 2 ming dollar arzonladi. Xuddi shunday. 2 ming dollar ham nima deydi, anchagina. Anchagina. Xaridorning kishasiga ekonom bo'ladi. Xuddi shunday. Ana modelimiz narxini aytib o'tmadik. Bu gibridimiz tukka qo'yadiganimiz narx, oldingi narxi 36500 AQSh dollari edi. Xo'p, hozirgi narxi buni 303000 barobar 303000 AQSh dollariga belgilab qo'yilgan. Shu ikkita gibrid variantimizning narxi bir xil. 303000 dollardan. 303000 dollardan. Ikkalasi ham gibrid. O'sh, ham benzinga ham elektrga ishlaydi. Elektrga. Xo'p, aka, endi yon tomonga o'tamiz mana. Yon tomonga ham tayyor hozir. Menimcha Donfin kompaniyasini. Yana bitta Donfin firmasidan. Crossover turibdi. Katta sport variantimiz. Sporting T5 Evo modelimiz. 1.5 turbina motor, 197 ot kuchi. Xo'p, 5 kishilik mashinamiz. Bunda ko'rib chiqishingiz mumkin. Diskalari ham qoraytirilgan aka. Ha, diskalari qoraytirilgan. Matvi qilingan ekan. Razmeri 18, 19, 20. 19 balonlar. Aha. Ichkari qismi. Aka, bularni orqalari zavodsko qoraytirilgan, ha? Shunaqa, zavoddan shunday qoraytirilgan keladi. Xo'p, buni eng qulay shoferlarimizga eng qulay varianti massaj sizinasigacha bor. Ha, massaj sizini ham bor. Massaj sizini. Charchagan paytga shunday. Mashinamiz shu rejimga harakat qiladi. Xuddi eski oldin ko'rsatgan mashinalarimizdek. Xitoy amaga uchiga chiqdi, lekin mashinamiz 5 kishilik sportivni. Ko'pchilik Dashin modeliga o'xshatishadi. Buna? Ha. Mana Sporting T5 Evo. Bu polni benzinda. Bu to'liq benzinda harakat qiladi. Benzin rasxodi 7 litrdan 8 litr benzin rasxodi bor. Buni juda ko'p bosib yuradigan shoferlarimiz uchun 10 tagacha rasxod qiladi. Ha. Nimaga? Nagruzkaga yurgan paytda. Xuddi shunday. Xullas kalom, avtomashina gap so'z bo'lishi mumkin emas. Bu mashinamizning narxi oldingi narxi 34000 edi, hozirda 302000 AQSh dollarida qilib beryapti. 32000 AQSh dollar, 32000. Xuddi shu variantimizni, bu to'liq benzinlik varianti, gibrid varianti ham bor. Uni ham hozir bir ko'rib chiqamiz. Uni narxi necha pul? Xo'p, bu gibrid variantimiz hamma gibridlarimiz narxi hozir bir xil qo'yib 33000. Bu ham 33000. 33000. Xo'p, mana 5 tundagi oldingi nimasi? 5 tun T55 modelimiz, 5 turbina motor bilan jihozlangan. Xo'p, 169 ot kuchi. Aha. 169 ot kuchi. Xuddi shunday. Mana chiroqlar 5 kishilik mashinamiz. Xo'p, narxi, buni narxi hozir zo'r qulay bo'lgan. Aha. Oldingi narxi 29500 AQSh dollarida, hozir 26500 dollarga qilib beryapmiz. Qancha? 26500. 26500. Endi bu o'zimizni mashinalarga qaraganda ancha zo'r narx desa bo'ladi. Shunday. Salon qismiga o'tamiz. Salon qismida sidina isitish funksiyalari bor. Aha. Avtoxold bor. Shu ikkita rejimga harakat qiladi, o'zi normal rejimi. Keyin sport rejimiga o'tkazsangiz bo'ladi. Kattagina monitor qismi. Ana bu yerda klimat kontrol uchun konditsioner. Mana yerga ham o'zini nimasi tushib turar ekan. Emblemasi. Besh kishilik mashinamiz. Bagaj qismi. Bagaj qismi ham anchagina katta ekan, ha? Anchagina kattagina. Anchagina katta. Xo'p. Mana zapaskasi ustida. Zapaskasi shunda tagida. Balonlar. Endi bunda elektronik qismi qo'yilmagan. Bu birinchi chiqqanlari. Ha, bu birinchi chiqqan modeli. Chiqqan versiyalari. Bu T55 modelimiz. Oldinroq ko'rdik hozir siz bilan. 5000 T99 degani. Ha. Xo'p, 26500 edi-za bu narx. 26500. Mana 26000. Buni olib qarasangiz,
özümüzde işlep çıkartılan tracker bilan paşti bir xil. Lekin trackerdan kolaylığı zo'r aka. Albatta, kolaylığı, yumshoqligi, yürüyüşleri, ko'chani to'ldirib yuradi mashinalar. Shunday. Xo'p, endi aka tashqariga chiqamiz, bir tashqaridan ham bor mashinalarni bir ko'rsatib o'tamiz. Ko'pchilik o'ylashi mumkin, tayyor naqdga bormi? Shularni bir ko'rsatib o'taylik, tayyor naqdga qanchalik mashinalar tayyor turibdi. Ko'ramiz, ko'ramiz albatta. Ana bu yerda ikkita yangi modelimiz Xitoyni brend mashinalardan. Xo'p, Honji brendiga tegishli. Aha. Honji HS5 modelimiz 2 turbina motor bilan jihozlangan 224 ot kuchi. Ikkalasi ham bir xil. Ikkalasi ham motor, ot kuchlari, ikkalasi ham bir xil. Faqatgina yurish rejimlarida farq qiladi. Ana bu variantimiz FVD, ya'ni faqat old qismi tortadi, old balonlar tortadi. Buni narxi hozir 43 000 dan belgilab qo'yilgan. Ana bu variantimiz AVD variant, 4 ta baloni ham tortadi. Polnoprivid. Polnoprivid. O 5 ta rejimga ishlaydi. Tog'da adelni yurishlari har komfort rejimlari bor. Sport, ekonom, har xil rejimlari bor. O buni narxi hozir 47 000 AQSh dollariga belgilangan. Oldingi narxi 50 000 edi bu 47 000ligimiz. Buni oldingi narxi 46 000 AQSh dollar edi. Xo'p, mana bu yon tomonda ham ko'rib turibmiz aka. Qanaqasidan desak, hammasidan bor. Qorasidan deysizmi, jetavrlarni, qizilidan deysizmi, bardovistdan deysizmi, qora, oq, hammasidan bor. Ana jetavrni oq varianti, biri 6 turbina motorlik. Ana shuni ko'rmagan edim. Bu 70 plus ekan, ha? Bu 70 plus. Ana, yana bir marta ko'rsatib o'tamiz. Dilerskiy mashinalar hammasi O'zbekiston deb keladi. Ulan, salom qilsin. Bu mashinamiz 70 plus 1.6 turbina motor bilan jihozlangan. Qarang. Pambetni sisteminamiz bor. Eslab qolish funksiyasi o'tirgan paytingizda oldinga etib qo'yadi. Eshikni ochgan paytingizda orqaga chiqarib qo'yadi. Sisteminani isitish, sovutish funksiyalari bor. Abagrev abduflari bor. Shofur tarafda yondagi odamga ham bor, u tomonda ham abagrev abduflari bor. Mashinamiz 3 ta rejimda harakat qiladi. Sport, ekonom, normal rejimlari bor. Xo'p, climate control bo'ldi. Cruise kontrollari, avto tarmozenlari bor. Palasani ushlab ketadigan. Palasa dirijatori. Albatta, palasa dirijatori bor. Barlari bor, xarodeniklari bor ichida, sovutish funksiyalari. Mashinamiz 7 kishilik. Telefonga qo'yish uchun 5 provodni o'zlari qismi. USB portlari ham bor. Albatta. Qo'yib aka e'tibor berib turamiz mana. Ko'pchilik ko'p mashinaga mana shu narsa yo'q, mana eshikni ostiga mana shu narsani mana o'ylab chiqilgan sababiki yaxshi yopiladi, yopilgan paytga chang, suv, namlik, o'sh, nima deysiz, ortiqcha narsalar kirmaydi salonga. Shundagina yopiladi, mahkam, mustahkam turadi. Xo'p. Endi aka, motorini nimasi necha dedingiz? Ot kuchi? Xo'p, motori 1.6 turbina motor, 197 ot kuchi. Xo'p. Narxi necha pul buni? Xo'p, buni narxini oldingi narxi buni 37 000 AQSh dollari edi. Hozirgi narxi 3500 AQSh dollari. 3500 ga tushdi mana shular. Tushdi. Shu mashinaning narxi tushdi. Xitoy versiyasi O'zbekiston maxsus O'zbekiston uchun. Albatta. Mana. Xo'p, aziz obunachilar, yaxshi zamon keldi. Qanaqa mashinadan olaman desangiz, shundan topib beriladi. Hammasidan bor. Naqdga desangiz, naqdga, kreditga desangiz, kreditga. Xo'p, ayollarimiz uchun mana jenski nimalari bor. Qizil variant. Sovg'a qiladigan odamlar. Mexanika mi, avtomatmi? Yo'q, bu avtomat variant. Avtomat, ha? Motori 1.5 turbina motor bilan jihozlangan. Aha. Qizil variantimiz, xo'p, hozirda shu modelimiz narxi 23 000 dollar. 23 000 dollar. Eng arzoni aka shu bo'lsa kerak, ha? Ha, xuddi shu. Hozir bozorda ko'raman desangiz, yangi trekkerlarimizning narxi shu atrofda chiqyapti, lekin bu modelimiz trekkerdan anchagina katta, 7 kishilik mashinamiz. Ha. Bu tomoni ham bor. 7 kishilik mashinamiz. Takras. Trekker najali da bu aka? Xuddi shunday. Trekker najali. Haqiqatan, misol tanlash imkoniyati bo'ladigan bo'lsa, qaysini tanlaysan? Yangi trekkerimi, yangi jetavrni? Mana shu versiyasini degan paytga endi misol ishqi bo'lsa mana shuni tanlaydi. И menga ham mana shu ma'qul bo'ldi, chim. Aka buni qora rangidan ham bormi? Bor. Xo'sh, qora rangi. Buni qora rangidan hozir o'zimizda qolmagan, hozircha ko'pchilik talabiga binoan faqat 70 plusladan ketiryapmiz. Buni qizil variantidan и yana bir dona oq variantidan qolgan. Oqlar uchun. Oq variantidan. Ha. Xo'sh, zakaz asosiga ketirib berasiz, to'g'rimi aka? Qorasidan ham. Albatta, zakaz. Zakaz asosida ketirib beriladi. Ketirib beramiz.
Xo'p. Zo'r. Ish bu yon tomonlarda mana. Ana bu ichkarida ko'rdingiz gibrid variantimiz ana. Bu gibrid. Gibrid variantimiz 70 plus. Bu yoqda yana bitta gibrid variantimiz bor. Ko'raylik shuni. Xo'p, keling. Xo'p. İçkarda körgenimiz Donfi firması 14T5 Evo. Aha. Gibrid variantımız. Birinci körsatken gibridimiz ökşap gitadı, işleş tartıdı. Soyup. Motoru, bürü bir iş, turbina motoru bence hoslengen. Biliyoruz elektrik priviti bor. Aha. Adı eskaları öte yumuşak maşinamız. Aha. Yüldü. Mandak mandak malarını körsatmayız. İçkardan bir körsatı bitemiz. Bana. Start stop, start stop, multi rul, auto hold, rejimler 3'te rejimde hareketlenedi. Ama işte o pulta iç kardayken. Sizin arayan. Sizin ne? Yumuşak, koca, perforasyonu. Mazaklı. En çiroyli tam onu. Tepa kısmı en de lük yok maşinamızda, lakin yıldızlı panorama. Geç kurumda yonadı. Yıldızlı yonadı geç kurum. Zor lakin. Arkası ya marka anca king yakın lakin. Bagaj kısmı ya katta yine. Ol bunu batarya kısmı. Bana bir ola batarya kısmı. Bataryası. Akümülatörleri. Aga bataryası kanay bunu. Ne çil işle biraz bataryası şişip gitmeydi mi? Bu maşinamızda 3 yıl garantiye. Ne yok ki 100 bin kilometre. Garantiye veriladı. Bemalol xizmat qiladi. Endi gibridlarning nimasi yaxshi? Buni batareya qismini almashtirish osonroq. Ha. O'zi maydagina. U juda katta summa ham turmaydi u batareyasini. Xo'p, mana aziz obunachilar, nasib bo'lsa ko'rasizlar, ma'qul bo'ladigan bo'lsa bemalol xarid qilishlaringiz mumkin. Hozir sizlarga 70 pluslarni ham tayyorlarini ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, aytmoqchi, bunaqa narxi nechi pul endi? Bu modelimiz hozir hamma gibridlarimiz narxi bir xil bo'lgan. Bu modelimizda narxi 33 ming AQSh dollar. 33 ming AQSh dollar. Tayyor narxga turibdi. Keladi. Kelasizlar. Bemalol yarim soat ichiga nomlariga shot spravka yozib beriladi. Mana. Qo'yib aka, mana bu yon tomonda ham ko'rib turibmiz. 70 X70 pluslarni. Qo'yib bu yoqda 70 plus, bir 6 full variantimiz ikkita turibdi. U yoqda endi Damas'tan sal kattaroq mashinamiz Glory 300-300S 7 kishilik. İçkarda ko'rgan modellarimizdan hammasidan bor. Xulosa qilaman, endi kutib o'tirilmaydi. Kelishadi, tayyor naqdga bemalol mana. Bu yerga tayyorlari bor, salonning ichiga tayyorlari bor, undan tashqari o'sha omborxonaga ham bor, to'g'rimi aka? Sifatda ham mashinalarimiz bor. Sifatda ham mashinalar bor. Ana bu yerda ham mashinalarimiz bor, terib qo'yilgan. Xo'p, mana servis qani degan paytga mana servis. Salonning o'ziga shunaygina kelasizlar, salonning o'zidan servis ko'rsatib ketiladi. Mana bu 23 minglik olib bersangiz. 23 minglik, hozir ko'rgan qizil variantni, oq varianti. Oq varianti. Motori 1.5 turbina motor bilan jihozlangan. Sal oddiyroq variantimiz, lekin narxiga keladigan bo'lsak, narxi aytdi. Narxi 23 ming dollar. 23 ming. Avtomat korobka. Aha. Endi buni panorama lyuk qismi yo'q. Sirenalari ham o'tirish nimalari kojenni emas. Sal oddiyroq variantimiz. Material. Materialdan. 23 ming narxi. Narxi 23 ming hamyon bo'l. Oldin xuddi shu mashinalarimizni skidka bo'lishidan oldin 29 ming 28 ming atrofiga sotilgan. 28 ming 29 ming edi. Edi. Hozir 23 mingga tushdi. 23 mingdan qilib beraman. 5 ming dollar normalligini arzonlatdi, to'g'rimi aka? Shunda. Ana yana bitta klientimiz avtomashina haydab keldi. Ha, bu akamiz O'g'anlar. O'g'anlar. Assalomu alaykum. Mana. Takras vaqtiga kelib qoldilar. Shundanmi aka? Bu xuddi shuni mexanika variantimiz. Ha, ikkalasi bir xil nima? Ikkalasi bir xil. Bu avtomat korobka, bu mexanika qismi. Ha, bu mexanikasi. Diska qo'yilgan mi o'zlari? Yo'q, diskalari xuddi shunday, faqat balonlarni almashtirib turish kerak, balonni qo'yilgan. Mana. Mana shunaqangi ma'lumotlar aziz obunachilar, mana ko'rishlaringiz mumkin, tayyor. Mana shuncha mashinalarimiz bor. Jetaur avtosalonimizga. Adresini yana bir bor tushuntirib o'tamiz. Adresimiz Buxoro shahri markazi 5-mikrorayon. Xo'p, Karmet K
klinikasini yon tomoniga mana zapravka bor. Aga metalmi bu zapravka? Ha, metan zapravka. Metan zapravkadan o'tgandan keyin Karmet klinikasi va metan zapravka eski GM avtosalonini o'rniga Jetaur avtosaloni joylashgan. Ulisasi Namozgoh 105-uy, to'g'rimi? Shunday, Namozgoh ko'chasi 105. Xo'p, ekrandagi telefon nomerlarga aloqa chiqsa, lokatsiya ham tashlab berasizlar aka? Albatta. Lokatsiya ham tashlab beraman. Endi kreditga boshqa viloyatlardan ham kelishsa, kreditga chiqarib olib ketib bilishadimi aka? Ha, bo'ladi. Hozir qo'shni viloyatlardan kelib, shartnoma olib, to'lov qilib, mashina olib ketishyapti. Shunday. Endi Toshkentga borib o'tirish kerak yo'q. Yo'q, yo'q, Toshkentga borib. Shu yerga bor texnikalar Toshkentga ham bor. Albatta, narxlari ham asosiysi narxlari Toshkent bilan bir xil. Shunday. Xizmat ko'rsatish, hamma narsasi bir xil. Xo'p. Mana aziz obunachilar, bemalol kelib xarid qilishlaringiz mumkin. Kanal nomidan kelgan obunachilarga aka bonuslar bormi? Xo'p, kanal nomidan keladigan mijozlarimiz uchun albatta chiroyli xizmatlar ko'rsatamiz. Kelishsin. Bonus kela qilib beriladi. Albatta, bonuslar qo'shimcha narsalar qo'shib beriladi. Xudo xolasa. Xo'p, aziz obunachilar, mana ko'rishlaringiz o'zlaringiz tayyor naqdga turgan jetavrlarimizni kelasizlar, xudo xolasa ma'qul bo'lsa xarid qilishlaringiz mumkin. Taklif berish bizdan, qaror qabul qilish sizdan. Xo'p, mana aziz obunachilar, jetavrlar tashqariga tayyor turganlari ham bor va mana omborxonasi omborxonaga terib tayyor qilib qo'yilgan. Dashing desangiz, dashing qorasidan. Dashingni 1.6 turbina motorligini ko'rmadik ichkarida. Ana bu, dashing 1.6 turbina motor. Balonlari 20. Xo'p, mana ichkari qismini endi kalitlari ichida qo'ygani uchun ochmadik. Xo'p, buni skorslar rulda bo'ladi. Sireni abagrev abduflari, polni menyusi ruscha, galasovoy upravleniye, panorama tom. Palasov derjani, avtotormozi, yani hamma funksiyalari bor. Nima funksiya kerak bo'ladigan bo'lsa, 1.6 full variantimizda bor. Narxi necha pul endi buni? Buni narxi, oldingi narxi hozir 305 ming dollar edi, hozirgi narxi 301 500 dollarga qilib beryapmiz. Mana 1500 dollarga tushgan. Narx nima bo'lsa. Dashinglarni. Dashing 1.6, 1.6, ikkalasi ham 1.6 motor. Dashing. Buni benzin rasxotiga keladigan bo'lsak, o'zi zavod xarakteristikasi bo'yicha 2 litr yozilgan. Xo'p. 8 deylik. 8 litr. Rasxot qiladi. Rasxot qiladi deb. Xo'p. Mana. Xo'p, ana bu yerda ana gibrid variantimiz ana, gibrid so'raganlar uchun. Bu ham gibrid. Ichkarida oq variantini ko'rdik, ana bu qora variantlari. Aha. Tökke ham zaryadka qo'ysa bo'ladi degandek. Xo'p, bu ham tökke zaryadka qo'ysa bo'ladi. Albatta, bo'ladi. Ham benzin, ham elektrga. Shunaqa. Gibrid. Narxi necha pul bo'lar ekan? Asosiysi mashina o'ta yumshoq yuradi. Benzin rasxoti kamroq. Benzin rasxoti 2 litrdan 5 litrgacha. Yetsabil. Tökke qo'ymasdan yuraman degan shoferlarimiz uchun, akalarimiz uchun bir 5 litr benzin rasxot qiladi. Ha. Tökke qo'ymasdan. 5 litr benzin rasxot qiladi, ha? Shunday. Tökke qo'yib. Olni benzinga yursa ham bo'ladi, ha? Olni benzinda harakat qilib yursa ham bo'ladi. I, masalan, endi uyda bo'lgan payt tökke chiqib qo'yishsa ekonom variant. Shunday. Xo'p, narxi necha pul? Buni narxi 303 ming. 303 ming dollar. Barcha gibridlar narxi bir xil. 303 ming. Mana bu yerda 70 plus 1.5 motorligi, 1.6 full varianti 70 pluslarimizdan ko'proq. Ko'p zakaz bo'ladi bulardan. Xo'p, ana bu yerda yana bitta zo'r varianti bor. Ana bu modelimiz X70 ni o'zi, detallarni birinchi boshlangan mashinalardan X70 ni o'zi, bu ham 7 kishilik modelimiz. X70 ni full varianti desak ham bo'ladi. Ha. Ana balonlari 20, buni balonlari 90 plus ni diskalar bilan bir xil. Ana bu yerda ichkarida 1.5 turbina motor bilan jihozlangan. Anchagina. Bu birinchi chiqqanlardan, ha? Ha, birinchi chiqqan X70 larning full varianti. Oldingilarning mordasi mana shuna chiqqan, to'g'rimi? Ha, xuddi shunday. Buni oldingi narxi 300 ming AQSh dollariga sotib kelinayotgan edi. Xo'p, hozirda buni 26500 ga qilib beryapmiz. 26500 dollarga mana tayyor naqdga. Xo'p. Ayo. 7 kishilik mashinamiz. Bu qanaqa aka? Xo'p, ana bu yerda ana bu xuddi ko'rgan oqimizni yana bitta oq qora varianti 26500. Bular ham mana shular. Bular ham xuddi shu. Buchi. Bu ham 70 X70 ning o'zidan. Aha. Xo'p, bu yoqda. Ana bu 70 plus, yana bitta qizil variantimiz bor X70 ning o'zidan.
Yana bitta 70 plus X 70 ni o'zida. Xullas kalom. Ana salon ochildi bunaqa. Salon ochildi ana shuni ko'rsak bo'ladi. Shunaqa. Mana. Mana. Salon qismi. Bu ham ikkita rejimga ishlaydi. Normal rejimlari, sport rejimlari bor. Besprovodnoy zaryadnik bor shuni. Monitor mana shu aka. Ha, monitor kattagina monitor qismi bor. Mana. Orqasini ko'rsatasiz. 7 kişilik maşınımız. X70'nin birinci versiyası. 7 mestalik. Hop, bitirgan paytga mazza qilib ketiladi. Xullas kalom komfort maşını. Xarid qilmoqchi bo'lganlar bo'lsa, marhamat. Aziz obunachilar, tavsiya qilib qolamiz. Mana. Tayyor naqdga mana shuncha maşını keltirib qo'yilgan. Endi bu kutub o'tirilmasligini oldini olish uchun to'g'rimi aka? Xuddi shunday. Mijoz kelyapti. Xo'sh, ko'rsatishga mashina bor, vibr qilishga, tanlashga imkoniyat bor, haydashga ham mashina bor. Haydashga ham mashina bor, kelishadi. Shuna. Ma'qul bo'ladiganini bemalol xarid qilishadi. Mana shu yerda shu avtosalon o'ziga 50 olmishga yaqin mashinalar bor, to'g'rimi aka? 50 olmishga yaqin mashinalar tayyor turibdi. 70 tadan ziyod mashinamiz bor. Ha, 70 tadan. Mana 70 tadan ziyod mashinalar bor. Xullas kalom, qanaqa mashina olmoqchi bo'lib kelsangiz, shu mashinani mana shu yerdan topasiz. Ko'rasiz, ma'qul bo'ladigan bo'lsa naqdga, bo'lmasa kreditga, bo'lmasa lizingga, qaysi sizga qulay bo'ladigan bo'lsa, mana shu to'lov usuli bilan to'lab mashinani xarid qilishingiz mumkin. Qo'yib, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, o'zlaringizni asranglar. Sizlar uchun Bek Buxoro kanali, Buxoro shahri markazi, Jet Tower, Toshkentdagi Bestun Xonji avtosalonini rasmiy Buxorodagi filialidan ko'rsatib o'tyapmiz. Adresimiz Buxoro shahri markazi, 5-chi mikrorayon, Namozgoh 105-uy, Karmet klinikasi va Metan zapravkadan yon tomoniga.